Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Qanday ajoyib uchrashuv. Sen kimsan o'zi? Odatda bunday narsalarni so'ramayman, lekin menga dastxat bera olasanmi? Chunki seni anchadan beri izlayapman. Men ajdar jangchisiman. Ha, bu haqida ko'p eshitganman. Xo'sh, nima qilasan, polvon? Ustimga yiqilib tushasanmi? Har kim o'zini birinchi bo'lib meni yengaman deb o'ylaydi. Lekin bu hali hech kimni qo'lidan kelgani yo'q. Demak, seni isming Men o'limman. Va nihoyat munosib raqib. Bizni jangimiz afsonaga aylanadi. Baqirma. Bilasanmi, men mushuklarni yoqtirmayman. Afsona bo'lishga mos kelmayapsan, mushukcha. Bunaqasiga yanada qiziqroq bo'ladi.